Dilaram Qambarova 1957-yil 27-aprel sanasida Farg'ona viloyatining Marg'ilon shahrida shifokorlar oilasida tug'ilgan. U 15 yoshida taniqli rejissyor Ali Hamroyevning e'tiboriga tushgan va ilk marta ushbu rejissyor tomonidan suratga olingan Qo'rquv bilmas hamda 7-o'q nomli filmlarda suratga tushgan. Aktrisa 1982-yilda butun ittifoq davlat kinematografiya oliygohini tamomlagan. Dilaram Qambarova O'zbek telefilm kinostudiyasidagi faoliyati davomida bizga tanish 20-asr qaroqchilari, Olovli yo'llar, To'ylar muborak hamda Temir xotin kabi 20dan oshiq filmlarda ishtirok etgan. Aktrisa 1985-yilda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist unvoni bilan taqdirlangan. Dilaram Qambarova aktrisa sifatida so'nggi marta 1993-yilda Sharif va Ma'rif filmida ishtirok etgan. Keyinchalik u oilasi bilan Amerika Qo'shma Shtatlariga ko'chib ketgan. Amerikaga ko'chib borgach, Seattle shahrida yashagan va o'sha yerdagi model agentligida ishlagan. Aktrisaning shaxsiy hayot haqida. Dilaram Qambarova taniqli ukrainalik rejissyor Vladimir Xatinenko bilan oila qurgan. Keyinroq ular ajrashgan va aktrisa boshqa bir insonga turmushga chiqqan. Ushbu ikki turmushidan uning bittadan Polina va Zarina ismli ikki qiz farzandi bor. Bugungi kunda 62 yoshda bo'lgan Dilaram Qambarova oilasi bilan Amerika Qo'shma Shtatlarida istiqomat qiladi. Aziz tomoshabinlar, rolik sizga yoqqan bo'lsa, unga like orqali baho berishni hamda kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha belgisini bosib qo'yishni ham unutmang.